Bu Ozodlik Radyosu. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda koronavirus O'zbekiston xastalar soni 6,5 mingdan oshdi. Xususiy tibbiyot muassasalarida koronavirus testidan o'tishga ruxsat berildi. 23-iyundan maxsus komissiya nazoratni yana kuchaytirdi. Istovchilarga karantinni mehmonxonada o'tkazish huquqi berildi. Tadbirkorlar soliqchilar onlayn kassa apparati va ta'minot dasturini sotib olishga majburlamoqda deb arz qildi. Gulistonlik tadbirkorlar esa bozor yopilganiga qarshi norozilik aksiyasini o'tkazdi. Bishkek shahar sudi 23-iyun kuni sobiq prezident Almazbek Atamboyevni 11 yil 2 oyga ozodlikdan mahrum qildi. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. O'zbekistonda dehqonlarning yerdan umrbod foydalanish va yerni meros qoldirish huquqi bekor qilinishi mumkin. Bu boradagi qonun loyihasi normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida e'lon qilindi. Adliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan qonun loyihasida dehqon xo'jaligi to'g'risidagi qonunga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish taklif qilingan. Loyiha muhokamasi 3-iyulgacha davom etadi. Qonun loyihasida dehqon xo'jaligi uchun yer uchastkalarini meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik qilish huquqi bilan ajratish tartibini bekor qilish ko'zda tutilgan. Amaldagi qonunda esa dehqon xo'jaliklariga yerdan umrbod foydalanish va meros qoldirish huquqi berilgan. Dehqon xo'jaligi tasarrufidagi yer uchastkasidan maqsadli va oqilona foydalanish nazorat qilish vakolatli davlat organlari tomonidan amalga oshiriladi. Dehqon xo'jaligi yo'nalishi bo'yicha qishloq xo'jaligi ekinlarini ekmagan taqdirda yer solig'i belgilangan stavkaning 3 barobari miqdorida undiriladi, deyiladi qonun loyihasida. Koronavirus infeksiyasini erta aniqlash ko'lamini kengaytirish va tarqalishining oldini olish maqsadida 24-iyundan boshlab fuqarolarga nodavlat tibbiyot tashkilotlariga test topshirishga ruxsat berildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi 23-iyunda ma'lum qildi. Xabarda aytilishicha, nodavlat tibbiyot tashkilotlariga test topshirish ixtiyoriydir va pulli asosda amalga oshiriladi. Ta'kidlanishicha, Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi virusologik laboratoriyalarda COVID-19 infeksiyasiga bepul tahlildan o'tish imkoniyati ham yaratilgan. Vazirlik 22-iyunda 16897 ta, epid mavsumida esa 1,055,472 ta test sinovi bepul o'tkazilganini bildirdi. Sog'liqni saqlash vazirligining bildirishicha, 23-iyun soat 17-dagi holatga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 6535 nafarni tashkil etmoqda. Kasalxonalarda 1996 nafar bemor davolanmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi 23-iyun soat 10 dagi holatga ko'ra, bemorlardan 15 nafari og'ir, 4 nafari o'ta og'ir ahvolda ekanini ma'lum qilgan. Qirg'iziston-Xitoy chegarasidagi Ergashtom chegara o'tkazish punkti 25-iyundan 28-iyungacha yopiladi. Chegaradan yuk olib o'tish jarayoni 29-iyundan qayta tiklanadi. Qirg'iziston chegara xizmatining bildirishicha, Xitoy tomoni Ajdar kemalar bayrami munosabati bilan chegarani yopmoqda. Ergashtom chegara o'tkazish punkti bugungi kunda Xitoydan Qirg'izistonga va O'zbekistonga yuk olib o'tiladigan yagona yo'l bo'lib qolayotgan edi. Xitoy hozircha koronavirus pandemiyasi munosabati bilan 2-chi chegara o'tkazish punkti To'rug'artni ochishga ruxsat bermayapti. Ergashtom chegara o'tkazish punkti karantindan so'ng 15 aprelda qayta ochilgan edi. Bishkek shahar 1 may tuman sudi 23 iyun kuni sobiq prezident Almazbek Atambayevni 11 yil 2 oyga ozodlikdan mahrum qildi. Bundan tashqari sud hukmi bilan sobiq prezident barcha davlat mukofotlaridan mahrum qilindi. Atambayevga va qarindoshlariga tegishli bo'lgan mol-mulklar musodara qilinadigan bo'ldi. 16 iyun kuni prokuror suddan jinoyat olami avtoritetlaridan biri Aziz Batukayevni qamoqdan noqonuniy bo'shatganlikda ayblanayotgan sobiq prezident Almazbek Atambayevni 15 yilga qamashni talab qilgan edi. Aziz Batukayev 2013-yilda og'ir kasallikka chalingan va bir necha oylik umri qolgan degan sabab bilan qamoqxonadan ozod etilgan edi. U o'sha kuniyoq samolyotda Qirg'izistonni tark etgan va Chechenistondan boshpana topgan. Mazkur jinoyat ishi doirasida Qirg'iziston hukumatining 19 sobiq amaldori va tibbiyot xodimlari qamoqqa olingan. Almazbek Atambayevga korrupsiya ayblovi bildirilgan. 63 yoshli Atambayev ayblovni tan olmadi. Afg'oniston hukumati tinchlik muzokaralari haqida so'zlashuvlar borayotgan bir pallada Taliban hujumlari avj olgani haqida bildirdi. Milliy xavfsizlik kengashi rasmiysi Javod Faysalning 22-iyunda ma'lum qilishicha, o'tgan hafta Afg'onistonda 18 yildan beri davom etayotgan urushning eng qonli kunlari bo'ldi. Faysalning bildirishicha, o'tgan bir hafta ichida Taliban 32 viloyatda 422 hujumni amalga oshirdi. Taliban rasmiy vakili Zabiulloh Mujohid esa hukumat vakili bergan ma'lumotlarni inkor qildi. Saudiya Arabistoni bu yilgi haj mavsumini faqat Saudiya Arabistoni ichida bo'lib turganlardan iborat ziyoratchilar uchun cheklangan miqdorda tashkil etish haqida qaror qabul qildi. Saudiya Arabistoni Haj va Umra ishlari vazirligining bildirishicha, xorijiy mamlakatlardan ziyoratchilar qabul qilinmaydi. Joriy yilda haj ibodati iyul oyining oxirlariga to'g'ri keladi. Saudiya mart oyida umra ziyoratini ham taqiqlagan edi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb-sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozod video. Siz izlagan va siz uchun tayyorlangan video. Hurmatli tinglovchi, Chexiyada ham koronavirus xavfi yuqorilagani sababli ozodlik xodimlarining asosiy qismi uyidan turib ishlamoqda. Lavhalar studiya sharoitida yozilmagani bois ba'zi texnik nuqsonlar bo'lsa, uzr so'raymiz. Ozodlik yaqin kunlarda normal ish sharoitiga qaytadi deb umid qilamiz. Favqulodda hodisa. So'nggi tafsilotlar. O'zbekistonda koronavirus epidemiyasi bilan bog'liq eng so'nggi xabar va tafsilotlar bilan mikrofon oldida men Barno Anvar. Sog'liqni saqlash vazirligining bildirishicha 23-iyun mahalliy vaqt bilan soat 17 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 6535 nafarga yetgan. Rasmiy ma'lumotga ko'ra yangi kasallanish holatlarining asosiy qismi karantin markazidagi fuqarolar orasidan aniqlanmoqda. Bundan tashqari 13 nafar bemor Toshkent shahrida, bundan 12 nafari koronavirusga chalinganlar bilan muloqotda bo'lganlar. Bir nafar esa aholi orasidan aniqlangan. Bundan tashqari 11 kishi Surxondaryo viloyatida, bundan 9 nafari koronavirusga chalinganlar bilan muloqotda bo'lgan, 2 nafar esa aholi orasida aniqlangan. Hozirda kasalxonalarda 2030 dan ortiq bemor davolanmoqda. 23-iyun kungi ma'lumotga ko'ra ulardan 15 nafarining ahvoli og'ir, 4 nafar esa o'ta og'ir ahvolda. 23-iyun kuni Transport vazirligi charter reyslarning navbatdagi jadvalini e'lon qildi. 5-iyulgacha Turkiya, Rossiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Isroil, Janubiy Koreya, AQSh va Latviyadan o'zbekistonliklarni olib kelish uchun navbatdagi charter reyslari uyushtiriladi. Vazirlikning bildirishicha 21 ta reys bilan O'zbekistonga 4800 ga yaqin muhojirni qaytarish rejalashtirilmoqda. Ayni paytda O'zbekiston Respublikasi maxsus komissiyasi mamlakatda sanitariya gigiyena nazoratini kuchaytirishga qaratilgan bir qator chora-tadbirlarni belgiladi. 22-iyun oqshomida e'lon qilingan rasmiy ma'lumotga ko'ra, Toshkent shahrida koronavirus infeksiyasi aniqlangan qizil hududlarda qayta blokpostlar o'rnatiladi, mahalla, daha va ko'chalar kesimida yopiladi, karantinga olingan fuqarolarning uyi oldida esa yana 24 soatlik navbatchilikni tashkil etish belgilandi. Bundan tashqari, maxsus komissiya qarori bilan koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamaymagan davlatlardan O'zbekistonga kirib kelayotganlarga 14 kunlik karantinni ularning istagiga ko'ra hamda haqini o'zi to'lagan shaklda mehmonxonada o'tkazish huquqi berildi. Fuqarolar karantinni o'tkazish mumkin bo'lgan mehmonxonalar ro'yxatini esa Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi hamda Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi tuzib berishi aytildi. Maxsus komissiyaning navbatdagi qarori bilan supermarket va boshqa yirik do'konlarga kirishda xaridorlarni bepul qo'lqop bilan ta'minlash ham ko'zda tutilayotgani aytildi. 8-iyundan boshlab sariq va yashil hududlarda shahar, tuman va shahar atrofi yo'nalishlari bo'ylab avtobus harakatlariga ruxsat berilgan edi. Biroq avtobuslar salonida ijtimoiy masofa saqlanmayotgani, tirband holda yo'lovchi tashilayotgani kuzatildi. Shu munosabat bilan sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi va transport vazirligiga avtobus reyslarida tirbandlikka yo'l qo'ymaslik hamda boshqa sanitariya epidemiologiya talablariga qat'iy rioya etish uchun nazoratni kuchaytirish topshirildi, deyiladi Sog'liqni saqlash vazirligi 22-iyun oqshomida e'lon qilgan rasmiy bayonotda. Ayni paytda 24-iyundan boshlab O'zbekiston fuqarolariga nodavlat tibbiyot tashkilotlarida koronavirusni aniqlash uchun test topshirishga ham ruxsat berildi. Sog'liqni saqlash vazirligining 23-iyun kuni ma'lum qilishicha, nodavlat tibbiyot tashkilotlariga test topshirish ixtiyoriy va pulli asosda amalga oshiriladi. Ta'kidlanishicha, Sog'liqni saqlash vazirligi tizimdagi virusologik laboratoriyalarda COVID-19 infeksiyasiga bepul tahlildan o'tish imkoniyati ham yaratilgan. O'zbekistonda koronavirus epidemiyasi bilan bog'liq boshqa xabarlarni ozodlik.org saytida o'qishingiz mumkin. Facebook lentasida ozodlik maqolalarini nafaqat o'qishingiz, balki fikr bildirishingiz, muhokama qilishingiz, do'stlaringiz bilan o'rtoqlashishingiz mumkin. Audio suhbatlar, video lavhalar ozodlikning Facebook lentasida. Sahifamizni lotin imlosida Ozodlik radiosi deb izlang.
O'zbekiston tadbirkorlik. 22 iyun kuni Sirdaryo viloyat hokimiyati oldida 100dan ziyod tadbirkor norozilik aksiyasi o'tkazib, Gulistondagi kiyim-kechak bozori yopilganiga qarshilik bildirdi. Hokimlik rasmiylari norozilar bilan uchrashgandan so'ng, bir haftadan beri yopiq turgan bozor hududiga boradigan yo'llar shu kunning o'zida ochildi. Tafsilotlar bilan men Mehribon. 22 iyun kuni ertalab Guliston shahridagi kiyim-kechak, ya'ni yoyma bozorining 100dan ziyod tadbirkori bozor yopilganiga norozilik bildirib aksiya o'tkazdi. Bir haftadan beri bozorga keladigan yo'llarni yopib qo'yishdi, lekin do'konlarimiz ochiq turdi. Yo'llar yopilgani sabab xaridorlar bozorga kira olmadi. Shunga bugun norozilik bildirib avval Guliston shahar hokimiyatiga bordik. Hokimlikdan hech kim chiqmagach Sirdaryo viloyat hokimiyatiga bordik. 100dan ko'p tadbirkor bordi dedi. Ismi ochiqlanmasligini so'ragan tadbirkor yigit. Boshqa bir tadbirkor iddaosicha norozilar baqirib chaqirgandan so'ng IIB xodimlari tadbirkorlarga kuch qo'llagan. Biz bozorga keladigan yo'llarni ochishni talab qilib, ochilsin deb xor bo'lib qichqirdik. Keyin militsiya xodimlari videoga olayotganlar telefonlarini tortib ola boshladi. Janjal bo'lib ketdi. Videoga olganlardan bir nechta odamni ichkariga olib kirib ketishdi, dedi tadbirkor. Aksiya ishtirokchilarining ozodlikka aytishicha, ular tarqalmasdan o'z talabida qat'iy turgani uchun Guliston shahar hokimi To'lqin Dadaboyev noroziliklar bilan uchrashishga majbur bo'lgan. Biz trassa yo'lini to'samiz deb turgandik. Shahar hokimi Dadaboyev keldi. Avval 10 tacha tadbirkorni hokimlik ichkarisiga olib kirib gaplashdi. Keyin hokim chiqib, bozorga boradigan yo'llar ochilishini aytdi dedi tadbirkor yigit. Tadbirkorlarga ko'ra, bir hafta davomida yopiq turgan bozorga kirish yo'llarining barchasi 22 iyun kuni ochilgan. O'zi karantin payti bozor yopiq edi. Iyun boshida ochishdi. Lekin bir hafta avval bozorga keladigan hamma yo'llarga blokpost qo'yib, odamlarni bozorga o'tkazishmadi. 4 ta blokpost qilishdi. Hamma postlarda Milliy gvardiya va militsiya xodimlari turishdi. Axborot kollejida oldidagi trassani yuk mashinasi bilan yopib qo'yishdi. 5-chi maktab oldi, stomatologiya oldi, Sayxon ko'chasiga blokpost qo'yib, yo'llarni beton bilan yopib qo'yishdi. Hokimiyatga borganimizdan keyin hammasini ochdi dedi Sirdaryolik tadbirkor. Norozilik bildirgan tadbirkorlar iddaosiga ko'ra, mahalliy hokimlik yoyma bozorini butunlay yopishni rejalashtirmoqda. Shahar chetida Humo degan yangi savdo markazi ochishgan. Bizning bozorni yopib, shaharliklarni faqat o'sha joydan savdo qilishini yo'lga qo'yishmoqchi. O'sha savdo markazi hokimlikda ishlaydigan mulozimning qarindoshiga tegishli. Shuning uchun bizning bozorga xaridorlar kelishini kamaytirish maqsadida yo'llarni yopib qo'yishdi. Shunga biz norozilik bildirdik dedi tadbirkor. Norozi tadbirkorlar hisob-kitobichi Guliston kiyim-kechak bozorida taxminan 500dan ziyod do'konda 1000ga yaqin tadbirkor savdo qiladi. Guliston shahar hokimligining ozodlik bog'langan mulozimi yoyma bozoriga boradigan yo'llar yopilganini koronavirus tarqalish xavfi bilan izohladi. Sirdaryo viloyati sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazining joriy yil 21 iyundagi 830 sonli xatida Guliston shahrida kasallik tarqalish xavfi yuqori bo'lgani sabab shaharni qizil zonaga kiritish rejalangan. Shu munosabat bilan bozor hududini dezinfeksiya qilish maqsadida vaqtincha yopish rejalangandi. Lekin bugun shahar hokimi Dadaboyev tadbirkorlar bilan uchrashib, bozorni ochishga ruxsat berdi. Agar Guliston shahri qizil zonaga kirsa, baribir bozor vaqtincha yopiladi dedi. Matbuotga gapirish vakolati yo'qligi sabab ismi ochiqlanmasligini so'ragan hokimlik mulozimi. Mulozim Guliston kiyim-kechak bozorining butunlay yopilishi haqidagi tadbirkorlar xavotirini izohlashni istamadi. O'zbekiston tadbirkorlik. Tadbirkorlar soliqchilar onlayn kassa apparati va ta'minot dasturini sotib olishga majburlamoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Ozodlikka bir qator viloyatlardan murojaat qilgan tadbirkorlar shu kunlarda soliq inspeksiyasi xodimlari o'zlarini qariyb 3 million so'mlik yangi kassa apparati sotib olishga majburlayotganini bildirdi. O'tgan yili O'zbekistonda prezident farmoni bilan kassa mashinalarini internet orqali to'g'ri soliq qo'mitasi ma'lumotlar bazasiga ulash jarayoniga o'tish boshlangan. Bu farmonga ko'ra Davlat soliq qo'mitasi tomonidan ishlab chiqilgan virtual kassa dasturi mahsulotining asos qismi tadbirkor larga bepul berilishi kerak. Ozodlikka bog'langan tadbirkorlar soliq qo'mitasi bepul dasturni berish o'rniga o'zlarini xususiy mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan dasturiy ta'minotni sotib olishga majburlayotgani, aks holda mashinalarning bloklab qo'yilayotganini xabar qildi va buni tasdiqlovchi suratlarni taqdim etdi. Aytilishicha, elektron kassa mashinasi ishlashi uchun tadbirkor yillik xizmat haqi 550 mingdan 1 million 200 ming so'mgacha boradigan xususiy shirkatlar bilan shartnoma tuzish shart. Bu shirkatlar ro'yxati esa soliqchilar tomonidan taqdim qilinmoqda. Ozodlik bog'langan soliq
qo'mitasi mutasaddilari joylardagi o'z inspektorlarining tadbirkorlarni xususiy mas'uliyati cheklangan jamiyatlar taklif qilayotgan pullik ta'minot dasturlarini sotib olishga majburlashga haqli emasligi, tadbirkorlik subyektlari o'rtasidagi munosabatlarga soliq qo'mitasi aralashmasligini iddao qildi. Ozodlikka Surxondaryo, Samarqand va Namangan viloyatlaridan murojaat qilgan tadbirkorlar karantin cheklovlari yumshab, o'z faoliyatini endi jonlantiraman deb turganda soliqchilar bosimi ostida qolganini bildirdi. Yangi kassa apparat olishga majburlashdi. Oldim 2 million 700 ming so'mga. Bu apparat ishlashi uchun doim internetda bo'lishimiz shart ekan. Oylik internet narxi 100 ming so'm atrofida. Lekin oylik programmasi uchun kami 50 ming, bo'lmasa 100 ming to'lamasak, bu mashina ishlamas ekan. Soliq qo'mitasi o'zi tanlagan shirkatlar programmasini bizga majburlab oldiryapti, deydi surxonlik tadbirkor. Ayni shunda e'tirozlar ozodlikka Samarqand va Namangan viloyatida faoliyat yurg'izayotgan tadbirkorlardan ham keldi. Bu tadbirkorlar ham o'z hududiy soliq inspektorlari zudlik bilan yangi kassa apparati sotib olish barobarida uni ishga tushirish uchun xususiy shirkat bilan ta'minot dasturi sotib olish haqida shartnoma qilishga ham majburlayotganini bildirdi. Ozodlik gaplashgan tadbirkorlarning ayrimlari spirtli ichimlik va sigaret sotish bilan shug'ullansa, yana biri xususiy apteka egasi. Prezidentning 2019 yil 6-sentyabrdagi farmonida alkogol va tamaki mahsulotlari, dori-darmon, avtomobillarga benzin, dizel yoqilg'isi va gaz yoqilg'isi savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlarini elektron kassa apparatlariga o'tkazish jarayoni 2020 yilning 1-yanvariga qadar tugashi shart qilib belgilangan. Aks holda soliq idoralari ularni moliyaviy qonunbuzarlikda ayblashi va buning uchun eng kami 5 million so'mlik jarimaga tortilishi mumkin. Ozodlik tadbirkorlardan tushgan e'tirozlar bo'yicha soliq qo'mitasi mutaxassislari bilan bog'landi. Elektron kassa mashinalariga o'tish jarayoni uchun mas'ul bo'lgan profilaktika boshqarmasi mutaxassislari ayni kunlarda prezident farmoni bo'yicha onlayn nazorat kassa mashinalariga o'tib bo'lishi shart qilib belgilangan toifadagilar bilan profilaktik suhbatlar bo'layotganini tasdiqladi. Prezident farmoniga muvofiq yil yakunlari bo'yicha yillik obaroti 5 milliard so'mdan oshgan tadbirkorlik subyektlari 2020 yil 1 avgustiga qadar tushumi 100 million so'mdan oshgan yoki yil davomida ushbu chegaraviy miqdorga yetganlar joriy yil oxiriga qadar, qolganlar esa 2022 yil 1 yanvariga qadar elektron kassa mashinalariga o'tishi shart. Soliq qo'mitasi mulozimlari ayni kunlarda 2 million 700 ming so'm, 3 million so'mga sotilayotgan kassa mashinasi narxidan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari tadbirkor to'lashi lozim soliqdan chegirib tashlanishini bildirdi. Apparatning 2 million 386 ming 100 so'mini davlat qoplaydi, dedi qo'mita mutaxassisi. Tadbirkorlarning asosiy e'tiroziga uchrayotgan pullik ta'minot dasturlari, programma bo'yicha savollarga javob bergan mulozimlar qo'mitaning bu jarayonga aloqasi yo'qligini ta'kidlashga urindilar. Prezident farmoni bilan o'z eltex sanoat uyushmasi dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchi 10 ta xususiy mas'uliyati cheklangan jamiyatni tanladi. Ular kiber xavfsizlik parametrlari bo'yicha tekshiruv va sinovdan o'tkazilgan. Soliq qo'mitasi bepul beradigan virtual kassa dasturiy mahsulotining asos qismidan qanoatlanmagan tadbirkor shu 10 tadan bittasi mahsulotini sotib olishi mumkin. Bu ikki mustaqil tadbirkorlik subyekti o'rtasidagi munosabat va biz unga aralashmaymiz, dedi soliq qo'mitasi mulozimlaridan biri. Ozodlikning kechki radio eshittirishlarini Toshkent vaqti bilan soat 19 dan 20 gacha 12045 kHz yoki 15490 kHz to'lqinlarida. Toshkent vaqti bilan soat 21 dan 22 gacha 9490 kHz yoki 9940 kHz qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Koronavirus O'zbekiston xastalar soni 6,5 mingdan oshdi. Xususiy tibbiyot muassasalarida koronavirus testidan o'tishga ruxsat berildi. 23 iyundan maxsus komissiya nazoratni yana kuchaytirdi. Istovchilarga karantinni mehmonxonada o'tkazish huquqi berildi. Tadbirkorlar, soliqchilar onlayn kassa apparati va ta'minot dasturini sotib olishga majburlamoqda deb arz qildi. Gulistonlik tadbirkorlar esa bozor yopilganiga qarshi norozilik aksiyasini o'tkazdi. Bishkek shahar sudi 23 iyun kuni sobiq prezident Almazbek Atamboyevni 11 yil 2 oyga ozodlikdan mahrum qildi. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlik eshitirishlarini 24 soat davomida Ozodlik saytida, Ozodlik radiosi, TuneIn radiosi va boshqa radio ilovalarda, Aziasat 3D, Hotbird 8 sun'iy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin. Tafsilotlar uchun Ozodlik saytiga kiring, Ozodlik radiosining Facebook, Odnoklassniki, Instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning. Kunning eng muhim voqealari, eksklyuziv xabar va yangiliklar Ozodlik radiosida. Favqulodda hodisa. So'nggi tafsilotlar.
Zarafshonda bozorlar yopilgach, ko'chalarda karantin qoidalari buzilayotgan yoymalar ko'paydi. Tafsilotlar bilan Barno Anvar. Ozodlikka Zarafshon shahrida yashovchi bir guruh aholi vakillaridan maktub kelib tushdi. Unda shahar aholisi koronavirus yuqtirib olgan bemorlar soni ko'payishi ortidan shahar qizil hudud deb belgilangani, so'ngra bozorlar yopilgach, Zarafshon ko'chalarida yoymalar ko'payib ketganidan shikoyat qilgan. Shikoyatga ko'ra, sabzavot va zarur iste'mol tovarlari sotilayotgan qo'lbola yoymalar mahallalar ko'pqavatli uylar ostida paydo bo'lgan. Maktubdan iqtibos: shahar ko'chalari va ko'p qavatli uylar oldidagi hovlilarda mini bozorchalar paydo bo'ldi. Bu joylardagi savdo paytida sanitariya va gigiyena talablari buzilmoqda, deyiladi Ozodlikka bir guruh Zarafshonlik nomidan yo'llangan aytilgan maktubda. Shikoyatchilar Ozodlikka yo'llagan suratlarda ko'chalar yoqasi va ko'p qavatli uylar ostida paydo bo'lgan qo'lbola yarmarkalar aks etgan. Ozodlik bu shikoyat maktubi ortidan Zarafshondagi bir necha manbalarga bog'landi. Ana shunday yoyma bozorlardan biridan biroz oldin mahsulot xarid qilganini aytgan Zarafshonlik bog'cha tarbiyachisiga ko'ra, sotuvchilarning o'zlari ham bundan norozi. Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda bu tarbiyachi shunday deydi: "Domimning ostida savdo qilayotgan erkak sotuvchi hali tushgandim, menga dardini to'kdi. Shuning o'rniga bozorda savdo qilsak yaxshi edi. Hamma dezinfeksiya tunneldan kirib chiqayotgan edi, toza edi. Bu yerda kim kasal, kim sog' bilib bo'lmaydi. Buning ustiga issiq, yo'lning usti", deb sotuvchi menga rosa arz qildi. Rosti ham shu. Karantinga deb bozorni yopganning nima foydasi bor? Hamma yoymada tiqilib savdo qilib o'tirgan bo'lsa", dedi ismini oshkor etmaslik sharti bilan Ozodlikka gapirgan Zarafshonlik tarbiyachi. Yana bir Zarafshonlik tinglovchi o'zi yashaydigan ko'p qavatli uyning ostida paydo bo'lgan kichkina bozorchadan suratni yo'lladi. Ushbu suratda sotuvchilardan biri uyning oldidagi maydonchaga oziq-ovqat mahsulotlari, zarur ehtiyoj buyumlarini yoyib qo'ygani ko'ringan. Bu Zarafshonlikdan olingan ma'lumotga ko'ra, ayrim sotuvchilar oziq-ovqat mahsulotlari va savdo buyumlarini shaharning boshqa qismiga, ko'cha yoqalari yoki maydonchalarga tashib o'tirmasdan, uyning oldidagi hovlining o'zidayoq sotmoqda. Прямо между домами. Продукты все накрыты обычным картоном. Сам продавец говорит: "Извини, дыню продать не можем, потому что дыня сегодня утром испортилась". Mahsulotlar ochiq havo ostida turibdi. Qutilarga zichlab joylangan meva va sabzavotlar oddigina qog'oz karton bilan quyoshdig'idan himoya qilinmoqda. Savdogarlardan biri: "Menga qovunini sotmadi. Issiqda turib aynib qoldi", deb o'zi tan oldi. Bu ahvolda savdogarga ham kishining rahmi keladi. Shuning o'rniga bozorlarni ochib qo'yishsa bo'lmasmidi? U yerda dezinfeksiya tunneli bor edi. Hamma dezinfeksiyadan o'tib savdo qilayotgan edi. Hozirgi holatda esa shaharda antisanitariya vaziyati hukmron, dedi Ozodlik bilan suhbatda Zarafshonliklardan biri. Zarafshonliklar nomidan yo'llangan aytilgan maktubda shahar karantinga yopilgani uchun oziq-ovqat ta'minotida uzilish sezilayotgani, sut va kolbasa mahsulotlari tanqislashgani, natijada narxlar ham oshayotgani aytilgan. Ushbu maktubni ham shaharlari nomidan Ozodlikka topshirganini aytgan Zarafshonlik tinglovchiga ko'ra, ular ayni mazmundagi shikoyatni avvaliga shahar hokimiyati va prezident portaliga ham yo'llagan, ammo hanuz tegishli javobni olmagan. Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420 724 971 539 420 602 612 713. Zarafshon shahrida kuch ishlatar tuzilmalari xodimlari bilan ko'chadagi tortishuvni ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan yigitning uyiga Ichki ishlar vazirligi xodimlari borgan. Ismi sir qolishi sharti bilan Ozod mikrofonga gapirgan Zarafshonlik yigitga ko'ra, 21-iyun kuni dorixonaga chiqqan paytida uni ko'chada to'xtatgan IIV xodimlaridan biri xizmat vakolatini suiistimol qilib, unga qo'pol va noqonuniy munosabatda bo'lgan. Bu hodisani tasvirga olgan yigit uni Instagram tarmog'ida e'lon qilgach, video tarmoqlarda tarqalib ketdi. Videoda yuzi ko'rinmagan kuch ishlatar tuzilmasi xodimi yigitdan nega ko'chaga chiqqanini so'raydi. Yigit dori olgani chiqqanini aytgach, undan shifokor bergan tibbiy ma'lumotnoma ko'rsatishni talab qiladi. Buning ortidan boshlangan keskin tortishuvda yigitga bir necha bor dag'dag'a qiladi. Shaxsimga oid hujjatim yo'qligi sababli. Shaxsimga oid hujjatim bor aka. Shaxsimga oid men sizga PDF fayl ko'rsam elektron variant deyapman. Bilasanmi aka, bilmaysan. Hozir men mindirib qo'yaman chiroyligini. Tushundingmi? Qo'lingiz olmang. O'zingdan ketmang. Men senga mindim, qonni talab qilayman men senga, tushundingmi? Qonun talabiga bo'ysunasanmi? Ko'rsataman deyapman. Qonun talabiga bo'ysunasanmi? Qo'lingizni oling, men sizga ko'rsataman deyapman. Qonun talabiga bo'ysunasanmi? Bo'ysunaman aka, ko'rsataman. Ozod mikrofon bilan suhbatda Zarafshonlik bu yigitning aytishicha, bu munozaraga keyinroq Milliy gvardiya xodimlari qo'shilgan va yigitni ichki ishlar bo'limiga olib borishgan. Voqeaning qolgan qismini ismini sir saqlagan Zarafshonlik bilan suhbatda tinglashingiz mumkin. Atchaga yetib bordi uydagilar, keyin militsiya xodimlari to'xtatdi, bir kishi to'xtatdi, kepristayat chaqirdi, "Как положено, qayerga ketyapsiz?" deb so'radi birinchi. To'g'ri so'radi. "Qayerga ketyapsiz?" dedim. Men aytdim, "Atchaga chiqdim" dedim. Keyin qo'lingizdagi nechta pravka qani, deb aptekaga chiqqanigiz to'g'risidagi. Men aytdim,
oddiy bosh og'rig'iga medsprovka kim beradi sizga dedim. Men vrach beradiku. O'sha qani dedim. Aytdim, yo'q aka dedim. Keyin xo'p, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bormi dedi. Bor aka dedim, elektron variant dedim. Keyin menga elektron variant kerak emas, menga pasport kerak dedi. Pasport bo'lmasa sizni olib ketishga biz majburmiz dedi. O'sha ajlaniga nima sabab dedim? Elektron variant ko'rsatyapman mana aka, elektron variant bor. Hozir 21 asrda turamiz, yashaymiz. Nimaga elektron variant qabul qilmoqchimasiz? Nega pasportingizni olib chiqmadingiz endi? Karantin payti-ku hozir. Karantin payti. Pasport shefda turadi. U dokumentlar hammasi uyda shefda turadi-da, dokumentlar. Yo'qotib qo'yishdan qo'rqasizmi? Shakam boshliq. Yo'qotib qo'ysam, endi odam bilib bo'lmaydi bor. Elektron variant bor-ku, shunga ishonib chiqqandim. Nimaga deganda, shu bir-ikki tanishlarim ko'chaga chiqqan paytda prosta pasportimni ishlim ekanini ko'rsatganda rasm tushirgan. Keyin nima bo'ldi? Maska to'qilgan, как положено. Keyin shu o'sha videoda ko'rganingizdek, o'tir bo'lmasa hozir o'tkazib qo'yaman dedilar. Keyin aka dedim, to'g'ri tushuntiryapman, hamma narsam bor. Maskam to'qilgan, как положено. Mana ko'rsatyapman sizga elektron variant pasportimni. Keyin yo'q dedilar, keyin Milliy gvardiya xodimlariga telefon chaqirdilar. Ular kelib olib ketdi avtobusga. So'g'ilib, kattalar yonga olib kirdilar, keyin bo'ysunmayapti xonimga deb u kishiga tushuntirdim. Tushundilar situatsiyaga, polni o'zlari nikat qilib tushundilar. Bo'ldi dedilar, hech qanaqa shtraf bo'lmaydi, ism familiya yozilmaydi, bo'ldi ketavermasan tushundim deb qo'yavordilar u kishi. Keyin video bordi, shu olgan videoim, keyin man просто o'zimni anonimga qo'ydim Instagram sahifamga. Почему сотрудники милиции не принимают документы в электронном виде? Хотя мы живем в 21 веке, deb qo'ydim просто. Bu narsa hamma joyga tarqalib ketdi, har xil grupa publiklarga, Instagram, Telegramda. Keyin ertalab shu militsiya xodimlari kelib suhbat o'tkazdilar, sababini so'radilar, nimaga, nima maqsadda joylashtirding shu videoni deb aytdilar. Agar o'zimizga kelib videoni ko'rsatganingda, biz o'zimiz anon qilaydik, yo'q o'raydik shu anonni. Aytdilar, tipa nekrasiva poступил, ozgina tushuncha beryaptilar, bu safar shunaqa problema bo'lsa. Nimaga nekrasiva poступил dedi? Nima qilsiz ekan bu harakatingiz bilan siz? Bilmadim. Men sababini aytdim, shunaqa. Men formani hurmat qilaman, no bu formada yurgan odamlar o'zini anonimni suiiste'mol qilyapti deb tushuntirishdan. Muomalasi yo'qman dedim, shu sotrudnikingizni shuning uchun qo'ydim. Keyin ular aytib, boshqa odamlar noto'g'ri tushunishi mumkin bu narsani dedi. Просто tagiga yozib qo'y, kommentariya to'g'ri işte, boshqa odamlar boshqa ma'noda tushunmasin. Ya'ni buni tarmoqdan o'chirib tasha deb talab qilishmadi? Yo'q, talab qilishmadi u narsani. Nimaga deganda, mamlakatda savdo savob bor kabi. O'zimni Instagram sahifasiga qo'yganim uchun gapirmadilar. Men bu narsani nimaga sotchatga qo'ydim? Sababi, eng birinchi sababi, чтобы boshqa odamlar ko'rib, jim o'tirmasinlar, чтобы требовали свои права. Nimaga deganda, odamlarga shunaqa obrashenia bo'lyapti, shu militsiya tarafdan ular ani уже привыкли-da, ular o'rganib qolgan, shuning uchun bir-ikkita xodimlar o'zini o'zini suiiste'mol qilib, ozgina bespredel qilyapti. Shunga men qo'ygandim shunaqa. Boshqa odamlar bilan gaplashdik, ularga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Kelib tushuntirib, hech qanaqa ugrozasiz to'g'ri tushuntirdilar bugun. Va хорошему удали видео, запишей видео обращение с извинением. Unaqa narsa bo'lmadi. Men shu uchun ulardan davolanaman. Ularga shu uchun katta rahmat. Ismi sir qolish sharti bilan ozod mikrofonga gapirgan Zarafshonli yigit, uning uyiga borib, u bilan tushuntirish ishlarini olib borgan va bu vaziyatda uning qonuniy huquqlarini buzmagan Ichki ishlar vazirligi xodimlariga alohida minnatdorchilik bildirdi. Ayni paytda u kuch ishlatar tuzilmalaridagi ayrim xodimlarning o'z xizmat vakolatini suiiste'mol qilishini qo'llamasligini ta'kidladi. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas. Favqulodda hodisalar. Aprel oyidagi sil natijasida 8 xonalik uy qulab tushgan. Bu voqeadan so'ng eksklyuziv xabarlar. O'zbekistondagi Abu Sahiy mijozlari xorijdan yuborilgan. Muhim voqealar. Ichki qo'shinlar nima uchun MXX ixtiyoridan chiqarilib, Ichki ishlar vazirligiga o'tkazildi? Va ularning jamoatchilik diqqatida qolayotgan qahramonlari. Aripovni bosh vazirlikka tavsiya qilgan prezident Shavkat Mirziyoyev. Jurnalistlarimiz surishtiruvi ozodlikda. Arizasi taqdirini birgalikda kuzatamiz. Ushbu to'lqinlarda tinglang, Ozodlik sahifasida o'qing. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.